Chegirma deganda o'zi nimani tushunasiz? Sezon emas paytida sotilmayotgan tovarni narxini tushirishadi. Yoki bo'lmasam narxini sun'iy tarzda ko'tarib 20, 30, 40% chegirma beryapmiz deb o'zini narxiga sotishadi. Do'stlar, Aydekoda ajoyib yangilik tayyorlab qo'yganmiz. Bir kun emas. Kechirasizlar. Aydekodan zo'r yangilik tayyorlab qo'yganmiz. Bir kun emas, 2 kun emas, naq 15-dekabrga qadar. Shaxsan o'zim xarid qilgan ikkita yumshoq mebelga katta chegirmani oldim. Bu qanday desangiz, ko'rishingiz mumkin. Vegas mebeli shaxsan o'zimda uyimga aynan shunaqa yumshoq mebeldan xarid qilganman va to'g'rimizda turgan Daniya uголок mebelni ham ayamlarning uyiga xarid qildik. Yaqinda remontini sizlarga ko'rsatganman. Ushbu ikkita yumshoq mebelga eng hadavoy, eng so'nggi dizayndagi yumshoq mebellarga 20% chegirmani sizlarga oldim. Baxtiyor akamga aytdim. 15% beramiz yoki 10% beramiz deyshuvdi aka. Bizda obunachilar unaqa kichkina foizga yurishmaydi. Shuning uchun bersangiz normalniy chegirma bering, keyin e'lon qilaman degandim. Mana shu ikkita modelga 20% skitkani oldik. Hozir funksiyalarni ko'rsataman, bitta-bitta ko'rasizlar. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, katta showroomimizda yana nima modellar borligini qisqacha ko'rsatib o'taman. Keling obzorda eng so'nggi modellardan biri Daniya mebelidan boshlasak. Katta mehmonxonalar uchun minimalizm uslubida yoki zamonaviy uslubda remontdan chiqarilgan uylarga juda ham mos keladi. Xilma-xil ranglari bor, Turkiya va Xitoy materiallaridan foydalanib, ustidagi ranglarni xilma-xilini o'zingiz tanlashingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, o'lchamlari 320 ga 220, narxi 7.900.000 so'm, 20% chegirmada 6.320.000 so'mga zavod narxida xarid qilsangiz bo'ladi. Endi ushbu mebelda bitta pluslarini sizga ko'rsatib o'tsam. Bu mebelda modulni deyshadi, ya'ni bemalol siz o'zingizga moslab olishingiz mumkin. Istalgan burchakka almashtirsangiz bo'ladi. Qanday qilib? Misol uchun, sizda burchagingiz o'ng qo'limda emas, chap qo'limda bo'ladigan bo'lsa, shu holatga olib kelasiz. Mana bu yerdagi burchakni bu tomonga olgan holda narigi tomonimdek qilib to'g'rilab qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni ushbu mebel sizning xonadoningizga istalgan holatda moslashadi. Endi qarang. Said Kamol, menga uголок mebel kerak emas. Meni joyim o'zi kichkinaroq, bir tekisda o'zingizning uyingizga olgandaqa variantda qilib bering desangiz, unaqasini ham qilib berishadi. Yoki teskarisi. Said Kamol, meni xonam 320 emas, menga 4,5 metr yoki 5 metr uzunlikdagi yumshoq mebel kerak desangiz, aynan bitta modulda o'zini qo'shish bilan sizning muammongizni hal qilamiz. Studiya formatdagi xonadoningiz bo'lsa, mebelingiz xonani o'rtasida turadigan bo'lsa ham, Aydeko mebeliga hech qanday ta'sir o'tkaza olmaydi. Sababi, orqalarigacha ham e'tibor bergan bo'lsangiz, to'liqligicha o'zini materialdan tikilgan. Ya'ni qora, haligi yubqa materialni qotirib qo'yishmagan, ya'ni bu tomonidan hech ham pul ayalmaydi. Orqasidan ham juda ham tekis, choklari bir tekisda yumshoq mebel. O'zimning uyimda va akamning uyida ham aynan shu modeldagi yumshoq mebelni siz ko'rishingiz mumkin. Nima qulayliklari bor? Bir ko'rishda oddiy yumshoq mebelga o'xshaydi. Narxini keling bitta aytib o'tay. 6.900.000 so'm, mexanizmlari Rossiya, karkaslari Sasna. O'lchami 1.60 m ga 2.80 cm. Materialni ham o'zingizga yoqqanini tanlashingiz mumkin. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, showroomimizga kelsangiz, shu yerda o'zida ishlab chiqarishimiz bor. Ushbu modelni eng kamida 20 xilini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni siz o'zingizga yoqqan rang va materialni tanlashingiz mumkin. Mabodo sizga yoqqan variant bo'lmasa, materialni o'zini tanlaysiz, 3 kunda ishlab chiqarib beramiz. Xo'p, Vegas yumshoq mebeliga qaytsak. Bu mebelimizning narxi 6.900.000 so'm. Hozir 20% chegirmada 5.520.000 so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Keling, funksiyalarini Devon Amaliy akaga rosa kontent bo'ldimi hozir? Keling endi funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi funksiya qo'shimcha saqlash joyi. Ko'rishingiz mumkin, kattagina joy, bemalol ortiqcha narsalar sig'adi, ancha-muncha joyingizni ekonom qiladi. Misol uchun bizning uyda shvabra, pilisos, hamma shunga o'xshash narsalar aynan shu yerda saqlanadi. Ikkinchi holat. Uyingizga mehmon keldi, qayerdadir qolish kerak, lekin joyingiz kichkina. Bu normal holat.
ichiga tiqib qo'yishibdi. Ko'rishingiz mumkin, bir tekisda 2 kishilik yotoqxona tayyor. Aydeco mebel fabrikasi O'zbekistonda minglab xonadonlarga kirib, o'z mijozlari ishonchini oqlagan. Undan tashqari esa Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston bozorlarini ham hozirgi kunda birin-ketin egallab kelmoqda. Showroomimizga tashrif buyurganingizda 30 dan ortiq modeldagi yumshoq mebellar va spalniyalarga ko'zingiz tushishi mumkin. O'zingizga yoqqanini tanlaysiz. Materialni ham tanlashingiz mumkin. Agar ishlab chiqarishimizda yo'q bo'lsa, ya'ni siz tanlagan material yo'q bo'lsa, 3 kunda tayyorlab beramiz. Aydeco mebel fabrikasining sotuv bo'limi raqami ekraningizda turibdi. Telefon qilib mebellar haqida yanada batafsil ma'lumot olishingiz mumkin yoki showroomimizga tashrif buyuring. Showroomimiz esa Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida joylashgan, Pakanada Quvasoy kichik sanoat zonasida joylashgan. Mo'ljal esa vodiy tulporlari.